Ashuro kuni 25-iyun, payshanba kuniga to'g'ri kelar ekan. Xo'sh, Ashuro kuni nimalar qilish kerak? Like bosib, videoni oxirigacha ko'ring. Rivoyatlarda aytilishicha, Ashuro kunida kim o'z oilasiga imkoni darajasida chiroyli taomlantirsa, Alloh taolo yil davomida uning rizqiga va ishlariga baraka ato etadi. Payg'ambarimiz alayhissalom Ashuro kuni tutilgan roza o'tgan bir yillik gunohlarga kafforat bo'lishini Allohdan umid qilaman deganlar. Ashuro rozasini 2 kun tutish afzal. Ya'ni Ashuro kuni bilan birga undan avvalgi kunni yoki undan keyingi kunni ham roza tutish tavsiya etiladi. Bu kun musulmonlarning yangi yili hisoblanadi. Yaqinlaringiz ham bu kunning fazilatlaridan xabardor bo'lishlari uchun videoni ularga ham ulashib qo'ying.